Voy mashalloh, manaqangi bo'g'ozni kuni yaqinidan qidirib yurgan aka uka opa singillarimizga mana uzog'i 15 kunda tug'adigan variantidan kelib qoldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bunaqangi sifatli bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun mana bunaqangi sifatli bo'g'ozlarni chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga aka ukalar shanba 2026-yil 1-avgust. Kimga sifati biz bergan ma'lumotlar yoqsa 95 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Aka ukalar birinchi qoringa yetuk bo'g'oz, xudo xolasa uzog'i 15 kunda tug'aradi. Zavodskoy to'qol akalar, zavodskoy to'qol, sifati zo'r, kuragi hali chiqmagan. Buni bag'vaqalarni qaranglar akalar, bag'vaqalarni hamma joyiga kiyib yuborgan molni. Tuyoqlari ham mana stakan tuyoq. Yuvoshligichi deganlarga mana aka ukalarim, yuvoshliklari ham o'ta ham yuvosh. Mana oq yelin, tutaylari ham to'rt joyda, ochiqchasi ham yo'q. Xudo xolasa uzog'i 15 kunda tug'ib beradi. Janivar. Xo'p, akalar, narxi 24 million, ozgina xayriga o'tib beraman. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari 1.17 akalar. Zavodskoy to'qol. Sifati molni o'ta kuchli. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar.